Andijon viloyati hokimi Shohbek Abdurahmonovning hayot darslari Andijon davlat universitetidan boshlandi. Joyda aytganligim, Andijon bilasizlar O'zbekistonda 1% yerini tashkil qiladi. Agar karta o'qitlari, hatto karta bo'lsa, O'zbekiston territoriyasini 1% tashkil qilamiz. Aholisini 10% oldirib tashkil qilamiz. Biz 1 kvadrat kilometrga aholi zichlik nuqtai nazaridan dunyodagi shaharlarning ichida 3-chi o'rinda turamiz. Dunyodagi shaharlar ichida zich aholi zich yashaydi. Men har doim aytaman, Andijon O'zbekistonni Kitoydi. Nima uchun Kitoy 1 milliard 350 million aholi? Nima uchun bugun dunyoda 1-chi o'rinda Kitoy? Rivojlanish bo'yicha, boshqa bo'yicha. Yashash uchun kurash. Agar yashash uchun kurashmasa, harakat qilmasa, mehnat qilmasa ochidan o'ladi. Bizning aholi zich bo'lganligi uchun yashash uchun kurash kishilarga qiyoslashimiz keladimi? Universitetda dastlabki dars soatlari unutilmas lahzalarga boy bo'ldi, chunki birinchi dars soatlarini viloyatimiz rahbari Shuhratbek Qo'shiqbayevich o'zlari dars o'tdi. Biz yoshlarga, talabalarga hayot haqida, vatan ravnaqi yo'lida xizmat qilish haqida fikrlarini, tavsiyalarini berib o'tdi. Biz maqsadimiz sari eng katta qadamni qo'ydik. Endi bundan buyog'iga faqat o'qish, izlanish va yurtimiz, Andijonimiz ravnaqi yo'lida xizmat qilish bo'ladi.